Yomon ekan. Kindik qoni to'kilgan 4 kunimni qayta qayta esga olgim kelaveradi, qayta qayta ta'riflagim kelaveradi. To'rtko'lnoma gazetasi haqida, 4 kunlik yigitlarimiz, qizlarimiz, hurlik va go'zallarimiz haqida To'rtko'lnoma she'rini yozdim, taqdim etaman, eshiting. To'rtko'lnoma gazetaning har bir soni ser zahmat, so'zlar birlashtirgan ahil jamoni, kuch bilan bilim, layoqat, katta mehnat qilgan o'qimishli To'rtko'lnomani elitli yutuqlarga sabr qanoat, Shirinoyni har bir so'zi o'rnida, o'nlab qaldirg'ochga chiqardi qanot, janob Masharipov To'rtko'l tubida. Moziy va tarixlar yodda qoldi, jurnalist o'tmishdan terib tikanni, otash yuraklarga larza soldi yozgan ocherklari Qurbonbekaning. Yugurar xalq, yugurar kim xalq uchun, kim oti uchun, so'zga jon bergan qiynab jonlarin, gazetada qora mehnati uchun To'rtko'l tutar kaftda o'g'iljonlarni, o'g'iljonlarin, To'rtko'l tutar kaftda o'g'iljonlarin. Bu kun matbaa tug'i Diloromxonda taniydi, tanitdi dunyoga hur To'rtko'lni ham, bitta ko'zi qulog'i Sho'raxonda, gazeta yuragi O'ringulni ham. Ifor taratdi guldek so'zlari, Durxonim opadek danolarining, gul bo'ldi bog' chaman guliston ichra she'rlari gulchehra ra'nolarining. Har kimning o'z so'zi va o'z yo'li bor, ular vorislari, ijod pirlari, gazetada hamon loyiq o'rni bor Bozorboy akadek muharrirlarin. Mingga kirar edi barhayot bo'lsa, iymon e'tiqod din so'zga berganlar, joylari jannatda, ruhi shod bo'lsin Abdulla aka va Alla berganlar. So'zi, ko'zi, o'zi shu jamoada chuqur bilimdoni, turli sohani boshiga ko'tarar xalq To'rtko'lnomada et suyagiga qotgan Lola opani. Unutgan emas qalb so'zdek qalqonni, To'rtko'lning beg'ubor oppoq tonglari, yodlar har daqiqa otamakonning to'rtko'llik senatori gulistonlari. Qabul qilar o'zi haq sof niyatin, amolin biladi har bir zarraning, husniga husn To'rtko'l ma'naviyatin, ziyobaxsh durlari Munavvaraning. Qalbida istiqlol, vatan taqdiri, tuhfasi munavvar sof yuraklarning, To'rtko'l shirin joni taniku oxir, Sanamjon, O'ringul muboraklarni. To'rtko'lnoma, sen xalqimni dilisan, uzatganda oyga yetar qo'lisan, xalqning g'amu quvonchiga sherik bo'lib, kelajakka eltar to'g'ri yo'lisan. Rahmat, azizlarim, sog' salomat bo'ling.